ikkisi yo'q bir uchi yo'q ikki to'rti yo'q uch beshi yo'q to'rt oltisi yo'q besh yettinchisi yo'q olti sakkizinchisi yo'q yetti to'qqizinchisi yo'q sakkiz o'ninchisi yo'q to'qqiz o'n birinchisi yo'q o'n o'n ikkinchisi yo'q o'n bir o'n uchinchisi yo'q o'n ikki nimadeb boyazit bistomi xotirjam javob beribdi ikkinchisi yo'q bir yagona ollohdir uchinchisi yo'q ikki kecha va kunduzdir to'rtinchisi yo'q uch taloqdir beshinchisi yo'q to'rt tavrot injil zabur va Qur'on karimdir oltinchisi yo'q besh bu besh vaqt namozdir yettinchisi yo'q olti koinotning yaratilishidir ya'ni olti kunda yaratilganidir sakkizinchisi yo'q yetti yetti qat osmondir to'qqizinchisi yo'q sakkiz qiyomat kuni arshni toshiydigan hmm, sakkizta malak o'ninchisi yo'q to'qqiz ayolning to'qqiz oylik homilasidir o'n birinchisi yo'q o'n muso payg'ambarni muso alayhissalomni shuayb payg'ambarni qo'lida o'n yil cho'ponlik qilishidir o'n ikkinchisi yo'q o'n bir yusuf alayhissalomni o'n bitta akasi o'n uchinchisi yo'q o'n ikki bu o'n ikki oydir deb javob berdi